mana shu sheriklar bilan yomon munosabatlar, aloqalarni uzilishi juda katta oqibatlarga olib keladi. Bugun ko'rib chiqamiz, buni qanday qilsa bo'ladi, buni ehtimolini kamaytirsa bo'ladi. Birinchidan, sherikchilikda ko'pchiligingizda sherikchilikdan norozi bo'lishingizning sababi o'sha sherikchilik masalalari faqat og'zaki gapirilgan. Bu birinchi muhim shartlardan biri. Va shu joyda foydani qanaqa taqsimlaymiz? Kim qancha foyda, kim qancha foyda qilishini taqsimladi? Va ayrim holatlarda, ayrimas, umuman ko'pincha holatlarda mana shu sheriklar bilan yomon munosabatlar, aloqalarni uzilishi juda katta oqibatlarga olib keladi. Yaqin odamingizdan voz kechishingizga majbur bo'lasiz. Yaqin odamingiz bilan aloqani uzishingizga sabab bo'ladi. Xo'p, bugun ko'rib chiqamiz, buni qanday qilsa bo'ladi, buni ehtimolini kamaytirsa bo'ladi. Qanday qilsa bo'ladi, mana shunaqangi holatlar minimumga kelsa bo'ladi. Nima qilsak bo'ladi? Minimum, minimal qilish uchun nima qilish kerak? Bugun shartlarini ko'rib chiqamiz shuni. Mana shunaqangi aka-ukalar, do'stlar, yaqinlar bir-bir bilan dushman bo'lib ketmasligi uchun shuni minimumga olib kelishni yo'llarini ko'rib chiqamiz. Birinchidan, sherikchilikda biz hozirgina aytganimizdek, qadriyatlaringiz bir xil bo'lishi kerak. Bu bir. Ikkinchidan, barcha holatlar sherikchilik boshlanishidan oldin kelishuv qilish kerak bo'ladi. Kelishuv qilinishi kerak bo'ladi. Va kelishuv ko'pchiligimizda og'zaki bo'ladi. Ko'pchiligingizda mana shu aloqalarni buzgan, mana nimalarni agar qarasangiz, ko'pchiligingizda sherikchilikdan norozi bo'lishingizning sababi aloqalar, o'sha sherikchilik masalalari faqat og'zaki gapirilgan. Yozma shartlar yozma aytilmagan. Buni sabablarini bugun bilib olamiz, nega unaqa bo'ladi. Ayrimlaringiz sherikchilikka endi kirishish yo'lidasiz. Endi sherikchilik qilish yo'lidasiz. Ayrimlaringizning bizneslaringiz bor. Yangi biznesni ochayotgan paytingizda sherikchilikka kirishingizga sabab bo'ladigan paytlar bo'ladi. Sherik topishingizga, sherik bilan ishlashingizga sabab bo'ladi. Shu joydasiz ayrimlaringiz. Ayrimlaringiz hozir sherikchilik qilyapsiz. Hozir sherik bilan ishlayapsiz. Va ayrimlaringiz mana shu sherikchilikni ikkita bosqichini o'tib, uchinchi bosqichida, ya'ni bosqichini o'tib bo'ldi sherikchilikni to'xtatdingiz uchun. Uchta bosqich: sherikchilikka kirishish, sherikchilikni to'xtatish bosqichi. Va bilishingiz kerak bo'lgan narsa, har bir narsani boshlanishi bor, har bir narsani oxiri bor. Takrorlayman. Har bir narsani boshlanishi bor, har bir narsani oxiri bor. Ana endi qarang. Demak, boshlanish bor, sherikchilik bor va sherikchilikni tugatish bor. Har bir narsani boshi bor, har bir narsani oxiri bor. Va sherikchilik ham bundan mustasno emas. U ham boshlanadi, u ham tugatilishi mumkin. Va mana shuni esingizdan chiqarmang. Sherikchilik boshlanar ekan, tugash payti ham bo'ladi. Tugash payti ham bo'ladi. Mana shuni birinchidan esingizdan chiqarmang. Ana endi sherikchilik qilayotgan bo'lsangiz, biz hozir ayrim masalalarni aytamiz. Endi kirishmoqchi bo'lganlarga va uje hozir sherikchilikda faoliyat ko'rsatayotganlarga foydali bo'ladi. Sherikchiligi to'xtaganlarga ham foydali bo'ladi. Yangi sherikchilik qiladigan bo'lsangiz agar, mana shu sherikchiligingizni muddati uzoqroq bo'lishiga sabab bo'ladi. Biz aytmayapmiz, abadiy bo'ladi. Sherikchiligingizni muddati uzoqroq bo'ladi. Ya'ni uzoqroq bo'ladi degani birinchidan o'sha sherikchilik qilayotgan paytingizda uchinchisi Alloh bo'ladi. Ikkita sherik birlashsa uchinchisi Alloh. Shu Alloh sizlarga uzoq muddat yordam beradi. Bu birinchi. Ikkinchi bugun o'rganadigan narsamiz, sherikchilikda ajrashib ketayotgan paytda ham munosabatlarni saqlagan holda, aka-ukachilikni saqlagan holda sherikchilikdan chiqish haqida gapiramiz. Yomon munosabatda emas, dushman bo'lib emas, yaxshilik bilan ajrashishni haqida gapiramiz. Chunki biz hozirgina aytdikki, har bir narsaning boshi bor, har bir narsaning oxiri bor dedik. Sherikchilik ham bundan mustasno emas. Tugashini qog'ozga tushirish kerakmi? Albatta. Albatta, hozir bugun ham shular haqida gaplashamiz. Ana endi sherikchilikda muhim narsalardan yana biri kelishuv og'zaki emas, qog'ozda bo'lishi. Chunki sherikchilik qiladigan odamlar, insonlar o'zi inson degan so'zni agar ko'radigan bo'lsa, arabchada tarjimalardan biri inson unutuvchi degani. Unutuvchi. Siz bugun aytgan gapingizni ertaga esingizdan chiqishi mumkin. Yo'q, bunaqa emas, men mana qanaqa dedim deysiz.
bir yıl, üç yıl, iki yıl bo'lgandan keyin tim bo'ldi. O'sha uchun kelishuv qilayotgan paytimizda kelishuv qog'ozda bo'lishi kerak. Bu birinchi muhim shartlardan biri. Endi bu birinchisi bo'lmasa kerak, bir nechtasini aytib o'tyapman. Bu bilmadim, 4-chisi, 5-chisi. Demak, kelishuv ishni boshlashingizdan oldin o'sha sheriklarni yig'gan holda, suhbat qilgan holda kelishuvingiz qog'ozda yozilgan bo'lishi kerak. Nechta sherik bo'lsa, shuncha kopiya qilinishi kerak, har bittasi tanishib tasdiqlash kerak. Bu birinchi. Og'zaki emas, yozma bo'lishi kerak. Bu birinchi shart. Va endi shu qog'ozni tarkibida nimalar bo'lishi kerak degan savol bo'ladi. Birinchi, sheriklar umuman olganda sherikchilik qilayotgan paytda yana psixologik joyi shuki, niyat, mana bu yerdagi qalbingizdagi niyatingiz sherikchiligimiz abadiy bo'ladi degan niyat bo'lishi kerak. Ya'ni niyatda ayrimlarda xatolik nimada bo'ladi? Niyat mana qilib bo'ladi. Hozir men bilan sherikchilik qilaman, ishni o'rganaman. İşini ancha o'rganganimdan keyin, ish yaxshi yurgandan keyin olamanda o'zim ham xuddi shu ishni qilamanda foyda ko'proq bo'ladi. Mana shu joyda xato, katta xatoingiz mana shu joyda bo'ladi. Niyatni buzishingiz eng katta xatoingiz bo'ladi. Mana shu joyda niyatni to'g'rilash kerak. Niyat shunday bo'lishi kerakki, sherikchilikka men rozi bo'layapmanmi? Sherikchilikni umrimni oxirigacha, qachongacha, ya'ni chegarasi yo'q. Chegarasiz sherikchilikni niyat qilish kerak. Chunki siz bilmaysiz qachon tugashi mumkinligini. Shuning uchun maksimal oxirgacha umringizni oxirgacha agar tirik qoladigan bo'lsangiz, qancha umr ko'radigan bo'lsangiz, shu umringiz davomida o'sha odam bilan xiyonat qilmagan holda sherikchiligingizni yuritaman degan niyatingiz bo'lishi kerak. Xuddi musulmon odam iymoni masalan kofir bo'laman deb niyat qilmaydi-yu, musulmonligiga niyat qiladi, umrbod Xudoga ishonishiga niyat qiladi. O'sha uchun ham vafot etgandan keyin umrbod jannatga kiradi. Niyati yaxshi bo'lgani uchun. Shuning uchun niyatdan boshlanadi hamma narsa. Va niyatingizda sherik bilan hech qachon aloqani uzmaslikni, sherikchiligingiz umrbod bo'lishini niyat qilish kerak. Va lekin degan joyi bor. Shartnoma tuzayotgan paytingizda agar mabodo ajrashadigan bo'lsangiz, tarqaladigan bo'lsangiz, balkim sizga qiziq bo'lmasligi mumkin, necha yildan keyin yoki boshqa narsaga fokus qaratadigan bo'lsangiz, qanaqangi tarzda ajrashasiz? Ulush qanaqangi taqsimlanadi? Qanaqangi biznesdan chiqib ketmoqchi bo'lsangiz, qanaqa chiqasiz? Agar qismingizni, dolangizni sotmoqchi bo'lsangiz, qanaqa qilib sotasiz? Bular hammasi qog'ozga tushirilgan bo'lishi kerak. Qog'ozga tushirilishi kerak bo'lgan muhim punktlardan birma-bir aytib o'taman. Birinchisi, qaysi sherik nima ish bilan shug'ullanadi yozilish kerak. O'zlaringizga belgilab olinglar. Demak, ikkita sherik bor deylik. Mana shu shartnomada belgilab olinishi kerak. Masalan, korxonada qilinishi kerak bo'lgan mabu 10 ta ish bor. Birinchi sherik aytadi, "Men bo'ynimga olaman marketing, sotuvni, boshqaruvni bo'ynimga olaman va sen esa olasan tam ishlab chiqarishni, kachistvani bo'yningga olasan." Ya'ni ishlar konkretni yozgan holda taqsimlanishi kerak bo'ladi. Mana shu ishni taqsimlamasligan o'sha sherikchilikda katta savollarga, katta problemalarga sabab bo'ladi. Masalan, ish taqsimlamagandan keyin bajarmaydi. Yana o'sha gap bo'ladi. U ko'proq ishladi, men kamroq ishladim degan, men ko'proq ishladim, u kamroq ishladi degan narsaga olib keladi. Sababi boshidan kelishmagan. Siz nima bilan shug'ullanasiz, u nima bilan shug'ullanadi. Bu bir, vazifalar taqsimlanishi kerak. 2. Foyda taqsimlanishi kerak. Ya'ni foyda qanaqangi tarzda taqsimlanadi, bu ham kelishilishi kerak. Ya'ni bu kelishuv asosida bo'ladi. Misol deylik, 50-ga 50 mi, 30-ga 70 mi va hokazo. Bu ikkita sherikni o'rtasida kelishib olinadigan narsa. Va ikkinchi va uchinchi narsa, sarmoya qanaqangi kiritiladi? Sarmoya. Ya'ni 50-ga 50 kiritiladimi, 30-ga 70 kiritiladimi, qanaqa sarmoya kiritiladi? Bu ham boshidan kelishib olinadi. Qanaqa tarzda, demak, sarmoya kiritiladi. Ana endi siz kelishib oldingiz, qancha sarmoya har taraf kiritishini, siz kelishib oldingiz, dola sarmoyaga qarabmi, yo boshqa narsaga qarabmi, mehnatga qarabmi, taqsimlanishini belgilab oldingiz. Masalan, aytaylik, 100 ming dollar biznesga tikdingiz. 100 ming dollarni siz
70'ini tiktiyiz, ortağımız 30 bin tikti. 100 bin dolardan 30 bin gine şerikiyiz, 70'ini siz tiktiyiz. Şimdi sen ne iş bilen şugurlanırsan, ben ne iş bilen şugurlanamam diye gence oyunu bilgiler buldayız. Saitiyiz, ben falan falan işlerine şugurlanamam, marketing, boşkaru, çünkü yok şeyden, sotularını ben bölümge olamam. Sen ise bölümge olasan, tam işlep çıkarışını. Sıfat ve hokazo. Ama sınıf prapisat kıldıyız, ne bilen şugurlanışını. Rozu mu rozu? İki tutumu rozu. Şimdi foydanı kanaka taksimlap olamız. Sarmoyanı bilgilap olduk. Demek ki foydanı. Foydanı mesela ben 70 sant 30 tikken bölsem. Lekin ben bir yerde kıprok işle yapmam. Çünkü ben hem boşkaruğunu, marketingini, mabu mabu narsanı bölümünü öyle yapmam. Sen ise mabu mabu bölümünü öyle yapsan. Şu üçün foydanı bölüştü. Ben tavsiyem. Mesela 70 ki 30 yemez. 75 ki tam 25. Belki rozu bölüş mümkün. Bu yam normalni. Çünkü bir de ham sarmoyani hisobga olish kerak bo'ladi. Ham qiladigan mehnatini hisobga olish kerak bo'ladi. Va shunga qarab demak foyda kelishilar. Ana endi yoki masalan aytish mumkin 70 ga 30 tikildi. Sen mana bu ishlarni qilsang, mana bu ishni qilaman. Sen 70 foydani tushgan foydani 70 ini sen 30 ini sen olasan. Bo'ldi bunga ham kelishildik. Yani foydanı taksim oldu, her kıl bölüşü mümkün. Mesela hatta mesela kimdir 70 tikti, kimdir 30 tikti, lakin foydanı 52-52 mi kılışı mümkün. Bana maşı join yapı sobga olaylar. Foyda her kıl taksimlanışı mümkün. Sarmoyaga karagende. Karamastan. Sarmoya lüboy, sarmoya kimdir kam, kimdir köp bölüşü mümkün. Foyda her kıl bölüşü mümkün. Şunu yapı sobga olaylar. Hani indi şartnomada nima kıldık? Niyatını doğruladık. Yaxshi partnyorni top o'tgan paytda qadriyatlari to'g'ri keladigan partnyorni topdik. Qiziqishi bor, ikkalasi ham o'sha yo'nalishda qiziqadigan partnyorni topdik. Partnyorstvo qilishdan oldin shartnomani, shartlarini yozma tarzda ikkalamiz o'tirdikda yozdik, chizdik, chornovoy variantini tuzdik. Chornovoy variantini tuzdik. Kim qancha sarmoya qilishini, kim qaysi vazifalarga javob berishini belgiladik. Va shu joyda foydani qanaqa taqsimlaymiz? Kim qancha foyda, kim qancha foyda qilishini taqsimladik. Va shu joyda zararni ham sразу belgilab olasiz. Zarar. O'zi mana shu Hanifa Abu Hanifaning mazhablarida zararni hisoblashda, sarmoya qanchalik qilingan bo'lsa, sarmoya o'shandan kelib chiqilar ekan. Ya'ni bu degani 70 ga 30 sarmoya qilinganmi, bu 70 zararını ko'radi, bu 30 zararını ko'radi. Demak, 50-50 qildingizmi? 50 zararını ko'rasiz, 50 bu taraf zararını ko'radi. Foyda bularni har xil bo'lishi mumkin, lekin zararni qoplash qancha sarmoya tikkaniga qarab bo'lar ekan. Nozik masala.